Mana o'sha aytganimdek o'tirishi. Xudo xolasa mana tiq degan shuman chiqmaydi o'sha orqasida o'zini rezinkasi bo'ladi, kuzov bilan plastmasani o'rtasida. O'sha shunda ushlab turadi. Kolonkani o'zini o'tirishi idealni o'tirgan. Xudo xolasa muammo bo'lmaydi. O'sha bu yog'i mana kuzovning ichida qisilib turadi. Bilganlar biladi. Bu yog'i samarangizda turadi. Shu 4 teshigiga shunday qilib qo'yib chiqamiz, xudo xolasa. Narigi tarafiga ham qo'yganmiz. Xudo xolasa ovoz chiqarish ham yaxshi bo'ladi. Chim o'sha taxtalikdan, mana bu taxtalikning nimasi balandligi kichkinaligini hisobiga obshivkaning ichida zvuk ancha tarqalib ketadi. Bunda o'sha mana bu joyiga yaqin turishini hisobiga orasida zazor kam bo'ladi. Zvuk polni salonning ichiga chiqadi.